İnsan tanası afsuski vaqt o'tishi bilan qariydi, o'zining yoshligidagi xususiyatlarini yo'qotib boradi. Shu jumladan bizi bosh miyamiz ham. Bosh miyamiz qarilik davrida, chuqur qarilik davrida, yetuklik davriga nisbatan, yetuklik davri 20-30 yosh deb olsak, yetuklik davriga nisbatan og'irlik jihatdan taxminan 13-14% qurib kichrayadi. Endi bu ko'z bilan ko'rish darajasida. Mikroskopik darajada ko'radigan bo'lsak, neyronlarni bir qancha qismi qurib, o'zini faoliyatini bajara olmay qoladi. Va mana bu yerda men rasmlar tayyorlab kelganman. Agar ruxsat bersangiz ko'rsatsam. Marhamat, bemalol. Mana bu yerda mana insonning yetuklik paytidagi insonning bosh miyasi. Miyaning pushtalari sog'lom mana. Egachalari pushtalari sog'lom. Miyani oq va kulrang moddalari bor. Kulrang moddalar bu miyadagi neyronlar. Oq moddalar bo'lsa ulardan chiqadigan o'simtalar. Bu yerda nerv impulslar, ya'ni bizni jonimiz oqadi. Yetuklik payti necha yoshlarni qamrab oladi? Yetuklik davri endi u meditsinada yetuklik davri ikki qismga bo'linadi. Bu 21 yoshdan 35 yoshgacha birinchi yetuklik davri deyiladi. Ikkinchi yetuklik davri shu 36 yoshdan ayollarga 55 yoshda, erkaklarga 60 yoshgacha beriladi. 61 yoshdan boshlab qarilik davri boshlanadi. 74 yoshgacha, 74 yoshdan keyin chuqur qarilik davri va undan keyin uzoq yashovchilar davri boshlanadi. Endi bu davrlarda qanaqa muammolar kelib chiqadi? Demak, mana endi zamon juda ham rivojlanib ketgan. Hozir har bitta kasallik atom molekula darajasida o'rganilyapti. Agar 80-yillarda bu muammolar hujayra darajasida o'rganilgan bo'lsa, hozirgi kunda kelib bu muammolar endi juda ham chuqur o'zgarilyapti. Lekin bu yerda hozirgi hamma zamonaviy klinikalarda uchun mavjud bo'lgan o'sha tomografiya suratlari, ya'ni ko'z bilan ko'rish darajasidagi tahlil oson bo'lishi uchun kam terminlarsiz tushuntirib beraman. Endi mana bu demak sog'lom odamniki. Mana bu yerda mana qari odamnikini ko'ryapmiz. Oq va kulrang modda o'rtasidagi nisbat buzilgan, hujayralar yemirilgan, hujayralar yemirilishi oqibatida pushtalar kengayib, demak, torayib, egachalari kengaygan va miyani qorinchalari ham kattalashgan. Bu 76 yashar insonda va kasallik endi boshlanib kelayotgan holat. 76 yoshlarda boshlanibdi, yaxshi. Kasallik qachon boshlanadi degan savolni tashladilar bular. Qachon boshlanadi? O'zi qarilik psixozlarini yoki biz qarilik psixozlari deymiz, meditsinada qarilik demensiyasi deymiz, qarilik parishon xotirlik deb o'zimizni adabiyotlarda gapiriladi. Bu yerda atipik turlari bor. Bular va pik va Alzgeymer kasalligi deyiladi. Bular ancha erta yosh boshlanadi. 50 yoshdan keyin boshlanadi. Odatda qarilik psixozlari shu 65 yoshdan keyin boshlanadi. Shuning uchun buni sabablari nimada? Endi bu yerda mana shu hujayralarning yemirilishiga nima sabablar bo'ladi? O'zi odatda bizni hujayralarimiz, ya'ni bosh miya neyronlarimizda tiqilmalar paydo bo'ladi. Bu tiqilmalar hujayralarda lizosomalar degan bir tuzilma bor. Bu o'sha modda hujayradagi modda almashinuv chiqindilarini olib chiqib ketadi va bu yerda amiloid bulashkalar to'planib qoladi. Lekin bu hozirgi zamon yana ham keyingi taraqqiyotda ilmiy fanda bu ham uncha anaqa isbotini topmayapti, lekin turli tuman demak ilmiy yangiliklar shu chuqurlashib boryapti. Xo'p, endi hujayralar sekin-asta o'zini faoliyatini kamaytirib, tiqilmalar hisobiga hujayralar ko'p qurib qoladi va o'zidagi haligi hujayralar o'rtasidagi aloqa kamayib ketadi. Sinapslar miqdori kamayadi, keyin akson va dendritlar o'zini g'aloblarini yo'qotishadi. Ya'ni o'tkazuvchan tollar yemiriladi. Endi bu yerda mana qarilik psixozlari kimlarda va qachon kuzatiladi? Uzoq yashovchi odamlarda aksariyatida kuzatilishi mumkin. Uzoq yashovchi. Agar hayotda og'ir mehnat bilan yashagan bo'lsa, hayot sifati kam bo'lsa, ayollar bo'lsa, ko'p tuqqan bo'lsa yoki qanaqadir kimyoviy toksik mahsulotlardan bir ta'sirlangan bo'lsa va hokazo holatlarda demak qarilik psixozlari boshlanadi. Xo'p, qanday klinik belgilar bilan boshlanadi va qanday davom etadi? Ko'p holatlarda xalqimiz qarilik psixozlari boshlangan paytini bilmay qoladi va kasallik nima deydi, o'zi mana menman deb aytib qo'ygan paytda shifokorga murojaat qiladi. Ya'ni otam yoki onam xuddi siz aytgandek
uyunu topama yaptı, stuldu stulligini isten çıkarıp o yaptı, beni tanıma yaptı degen holatda boradi. Kasallik avvalgi adabiyotlarda 7 yil davom etadi ve 7 yildan keyin o'limga olib keladi degan bo'lsa, hozirgi paytda zamonaviy dori-darmonlar chiqqan hisobiga va samarali davolash usullari hisobiga bemorda yashash davri ancha uzayadi va hayot sifatlari ham ancha yaxshi tomonga o'zgaradi. Xo'p, kasallik qanday boshlanadi? Avvaliga kasallik insonda hayot xarakterologik belgilarini o'tkirlashuvi bilan boshlanadi. Masalan, deylik 64-65 yoshda demek bolalar aytadiki, xuddi otam deydi, o'zgarib qoldi deydi. Injiq bo'lib qoldilar. Yoshbolalar o'xshab qoldi deydi. Qanday to'ppa-to'g'ri, qanday xarakterli o'zgarishlar? Tejamkor bo'lsa, ziqnoq bo'lib qoladi. Xushchaqchaq bo'lsa, yaxshi tarafga o'zgaradi. Xushchaqchaq bo'lsa, yengiltak bo'lib qoladi. Bu kasallikning boshlanishida, kasallikning boshlanishida. Endi siz aytgan narsa u me'yoriy fiziologik qarishda kuzatiladi. Bu yerda biz hozir patologik, ya'ni kasallangan miyani erta qarish jarayoni to'g'risida suhbatlashyapti. O'zi aslida olib qaraganda tuzilma jihatdan bu miyani erta qarish jarayoni. Mana ko'ryapsizlar, hujayralar nima deydi? Miya pushtalari qurib qolgan. Miyani gumbazini ichki sirtqi bilan miyani nimalarini o'rtasida, demak, juda katta masofalar paydo bo'lgan. Bu yerda mana chandiqli o'zgarishlar paydo bo'lgan. Hatto miyacha ham qurib qolgan. Bu ham ko'ndalang kesim, bu ham ko'ndalang kesim. Mana bu yerda mana sxematikni ko'rsatilyapti. Bu sog'lom, nima sog'lom qismi, bu demak kasallangan qismi. Mana miyani qon aylanishi sog'lom qismi, mana bu joyda mana bu demak qon quyilgan qismi. Endi bitta narsa aytish kerakki, qarilik aql zaifliklarining turlari ko'p. Biz hozir oddiy turlari to'g'risida gaplashyapmiz. Yana qon tobir qarilik aql zaifliklari ham bor. Ikkovlari tubdan farq qiladi. Bu to'g'risida alohida gaplashamiz. Xo'p, xarakterologik yana qaytamiz. Demak, xarakteridagi belgilar chuqurlashib qoladi. Endi chuqurlashib qoladida sekin-asta xotira o'cha boshlaydi. Xotira qanday o'chadi? Xotira bugungi olgan ma'lumotlardan boshlab qadimgi ma'lumotlarga qarab o'cha boshlaydi. Ya'ni ertalabda nima yedi? Xo'p, ya'ni yangi ma'lumot bu. Bugun qaysi kun, bugun ob-havo qanaqa, bular hech ham eslab qola olmaydi. Va eng kichik nevarasini eslab qola olmaydi. Lekin birinchi klassda o'qituvchisi kim? Uni aniq eslaydi. Va u nimalar degan? Bu demak, xotiralar bugungi kundan avvalgi kunga o'tishi yo'nalgan bo'ladi. Ha, almashib. Endi bu kasallikning boshlang'ich davrlarida, lekin kasallik chuqurlashib borganda xotiradan barcha narsa o'sib boradi, o'chib boradi va buni oqibatida bemor eshikni eshikligini esdan chiqarib qo'yadi. Ularda bizda endi xotirani o'sishini meditsinada amneziya deyiladi. Amnestik dezorientirovka paydo bo'ladi. Ya'ni mana shu joyda qo'yib qo'ysangiz, eshikni qaydaligini bila olmaydi. Buni oqibatida albatta uyini topa olmaydi. Ko'chaga chiqib ketsa, demak ko'chadan uyini topib kelolmaydi. Lekin savol bersangiz, savoldan situatsiyani chiqib ketadi. Masalan, bu o'g'lingiz kim, oti nima desangiz, o'zing otingni ayt, nima edi deydi. Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa qilib chiqib ketadi. Lekin o'zi eslab qola olmaydi. Ya'ni bu yerda operativ xotira ko'proq zarar ko'radi. Va shu holat sekin-sekin davom etgan sari endi yana dastlabki belgilaridan biri uyqusizlik. Uyqusiz bo'lib qoladi. Uyqu kamayadi va uyqusiz bo'lib qoladi. Keyin eng qizig'i bemorni ruhiy holati bilan tanasini holati o'rtasida nomoslik kuzatiladi. Bemorni holati ahvoli og'ir, lekin uyqunoq, alinaqa qandaydir befarq shunaqa holatlar bo'ladi. Endi yana shu yerda ikkita narsani aytib o'tish kerak. Qarilik aql zaifliklarining ikki xil turi bor. Oddiy turi bor, bu demin turi deyiladi. Faqat xotira pasayib bor va produktiv turi bor. Produktiv turida bu gallyutsinatsiyalar va vasvasalar paydo bo'ladi. Bemor o'zini qo'ni-qo'shnilariga va qarindoshlariga nisbatan kichik ko'lamdagi vasvasalarga duchor bo'ladi. Bu nima degani? Meni uyimga kirding, pulimni olib qo'yding. Meni tokimni o'g'irlab qo'yding. Meni suvimni o'g'irlab qo'yding. Xuddi shunaqa kichik ko'lam yoki ba'zi holatlarda juda qiziq bo'ladi. 80 ga kirgan, demak, otaxon 76 ga kirgan ayoliga rashk vasvasasini qiladi. Bu holatlar juda ko'p kuzatiladi. Shuning uchun bu biroz qidmaroq, lekin
demek bu hayotda bo'layotgan voqea. Bechora kamperni ezvoradi, to'g'rimi? Ezvoradi. Ezvoradi. Eng qizig'i, eng bir achinarlisi bolalarni qiynab qo'yadi. Bolalar qiynaladi, oila a'zolari qiynaladi. Shunaqa turlari bor. Endi hatto bemor o'zini o'zi tanimay qoladi. Demak, bemorning shaxsi yemiriladi.